Salom qizlarjon. Hozir sizlarga men o'zim yaxshi ko'rgan salatlarimdan biri indeyka yoki kopchoni tovuqdan qilsanglar bo'ladi. Fasolli, mayonezli salat o'rgataman. Biz bugun indeykadan foydalanyapmiz. Mana hamma joyda bor, korzinkalarda, yurtimizning hamma marketlarida. O'zi 500 gram solish kerak, lekin biz hozir 350 gram solyapmiz. Bitta mana shunaqa vakuumdagisini olgandim. Retseptga biz 350 yozaveramiz, qilganimizni yozamiz. Xohlasanglar 500 solasizlar, demak xohlasanglar 350 400 solasizlar. Va raznitsasini ham yozib qo'yinglar. Farqi mazasi bir-biriga yaqin, lekin bu kopchoni tovuqdan boshqacharoq bo'ladi. Ili deb yozib qo'yaverasizlar. Demak, biz indeykadan boshladik. Kubik qilib bu salatda hamma mahsulotimizni kubik qilib to'g'rab olamiz. No'xatdan xiyol, kattaroq no'xat razmerida kubik qilib to'g'raymiz. Mana shu kattalikda to'g'rab ketaveramiz qizlar. Hamma mahsulotimizni. Kopchoni tovuqdan qilsanglar ham rosa zo'r chiqadi. Solamiz. Endi keyingi mahsulotimiz, demak, bizani tuzlangan bodring yoki sir. Xo'p, tuzlangan bodringimiz ham 250-300 gram sho'rtangina bo'lishi kerak. Bodring kichkina bo'lsa, shunday to'rga bo'lib, buni ham shu no'xat kattaligida to'g'rab tashlayveramiz. Mana shu kattalikda hamma bodringlarimizni to'g'rab olamiz. Bir tekis qilib narezkaga ahamiyat berish kerak salatlarda qizlar. Imkon qadar rovni bo'lsa hammasi juda ham salatlikda chiroyli turadi. Bir xil bodringlar bilasizlar, uchingichga, keti qalin bo'lishini to'g'rilab olishimiz kerak. Mana hammasini shu kattalikda qilib olamiz. O'ynaganlar qo'yamaydi. Qo'yaveraman. Ketdik. Ketdim. Qizlarjon, bodringimiz ham tayyor. Solamiz. Bodring farqi yo'q, qizlar tuzlangan bo'ladimi, marinovanniy bo'ladimi? Biz marinovanniy ishlatdik. Ya'ni bankada bir xil aytadi, qizlar mana shu ma'lumot berib o'ting. Tuzlangan bodring bilan marinovanniy bodring nima farqi bor deb qo'yishadi qizlarimiz. Xo'p, ma'lumot uchun aytadigan bo'lsam, endi oshxonaga kiradigan qizlarimizga tuzlangan bodring bu faqat tuz bilan bo'ladigan bodring. Marinovanniy bodring, ya'ni bachkovый degan, oldin bachkovый deyiladi. Marinovanniy bodring bu uksusda sodda tushuntiradigan bo'lsam, marketlarda, bankalarda sotadi-yu, uksuslari bor, shunaqa marinovanniy deymiz, sodda qilib aytganda. Bu salatimizga u ham bu ham bo'laveradi. Xo'p, endi sir, o'zimiz yaxshi ko'rgan tverdiy sirdan 200 gram olamiz va buni ham xuddi shunaqa qilib kubik to'g'rab olamiz. Menda Samarqand Pure Milk. Albatta so'raysizlar, qanaqa sir soldilar deb. Bilasizlar, men offline darslarimda asosan yaxshi erib beradi deb Samarqand Pure Milk ishlataman. Hozir ham mana shuni so'raman. Hatto sizlar o'zingizlar yaxshi ko'rgan, sevgan siringlarni hammasini ishlatsanglar bo'ladi. Bu bo'lishi mumkin Gouda, Svalia, Черный принц и так далее. Amerikadagi, Kanadadagi, Yaponiyadagi qizlarimiz sizlar ham o'zingizlarni yaxshi ko'rgan tverdiy siringlar. Faqat qizlar aytib o'ting, ayniqsa Toshkent, O'zbekiston mozzarella emas. Mozzarella erib beruvchi, zapekats qilinadigan pizzami, pidemi eritish uchun u faqat rezinka beradi-da, to'g'risini aytganda bu haqiqat mazza bermaydi. Boshqa sirlar, mana yog'liroq, og'izda eriydigan sirlar bular mazza ham beradi. Shuning uchun bu Pure Milk o'rtasi sredniy narxi bo'yicha ham, mazza bo'yicha ham, shuning uchun xalq bob bo'lgani uchun men offline ga ham, online ga ham mana shuni ishlatishga harakat qilaman. O'zim to'g'risini aytsam, Gouda bilan Svaliani yaxshi ko'raman. Xo'p, sirimiz bo'ldi. Sizlarga to'liq ma'lumot berdim. Endi to'g'raydigan ishimiz qolmadi. Qarasam, endi ketma-ket boshqa mahsulotlarni solamiz. Demak, oq fasol, belli fasol. Buni qizilini solsanglar ham bo'ladi, oqini solsanglar ham bo'ladi qizlar. Mana shu joyda aytib o'tay, buni Bandichniy, Bandyuelniki bor, Heinzki bor firma bizda Toshkentda.
chet davlatlardagi qizlar o'zligi bilishadi. Konservirованный fasolni ham solsanglar bo'ladi. Yoki bo'lmasam sizlarga qimmatli qilsa yoki topa olmasanglar, bozorda kilolar bor. Buni kechqurun ivitib qo'yasizlar iliq suvga va ertalab xuddi nima deydi? Любой zirnoni qaynatganda past olovda dimlab qaynatib qo'yasizlar. Va mana shunaqa yumshoq holiga kelganda уже salatmi ovqatlarga bemalol ishlataverasizlar. Men banочныйdan ishlatdim, banduel 1 banka. Hop, 1 banka jo'xori solamiz banduel meniki. Va oxirida qizlar перед подачей уже kiriyeshka домашний o'zingizlar qilganinglar maslahat beraman. Tost nonidan tuz, murch, qizil paprikani sepib, duxovkada qotirib olasizlar. Kiriyeshka qilish hamma biladi. Men lekin to'g'risini aytaman, halol bo'lsin, darsim yolg'on qo'shmayman. Bunaqadan oldim. Продажный, ya'ni marketdan oldim. Chunki shoshganda bizda ketma-ket syomkalar bo'lyapti. Bitta pachkasini grammini menimcha описаниеda qoldiramiz. O'zimda qilganda 1 piyola to'la. Mana shuni 1 piyola to'la solamiz. Va buni eslatib o'taman, iftorlikdan уже prям hamma o'tirganda solib qo'yamizda, tayyorlab. Mayonezni ham chetiga solib qo'yib qorasizlar, chunki bu bir pas turganda nonlarimiz bo'kib qolishi mumkin. Qizlar, mana endi mayonez soladigan joyimiz keldi. Mana menda где-то 300 gram mayonez. Hatto mayonezni kamroq, ko'proq o'zingizlarning tabiiyligiga ko'ra solaverasizlar. Endi salatimizni sekin qoramiz. Juda ham mazali bo'ladi. Tuz solmayman qizlar, chunki mayonez bilan bodring, tuzlangan bodringning tuzi bizga yetib beradi. Sirda bor tuz, indeykada bor tuz. Bu salatga tuz solmaymiz. Mana sizlarga menyuingizga yana bitta salat qo'shildi. Hozir endi buni chiroyli qilib tarelkaga solamiz. Mana qizlarjon, bir pasta salatimiz tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.